Gulira, nima bilan ko'rdingmi? Nima? Tinchlikmi? Nima kayfiyating yo'q? Zuhra, so'rama. Yangi biznes ochmoqchi edim. Shunga ozroq pul yetmay turibdi. Tilalarimni sotsammi deb turibman, lekin sotishga ko'zim qiymayapti, chunki bu onamdan qolgan. Nima qilishga hayron. Voy jinni, nimaga onang tilalarini sotmoqchisan? Sotmasdan turib ham pul beradigan joy bor axir. Tilalarni sotmasdan qanday? Qayerda? Agar senga naqd pul kerak bo'lsa, hammadan qarz so'rab sarson bo'lib yurmaysan. Bu yerda garov evaziga naqd pulni bemalol olib ketishing mumkin. Demak, sotmasam ham bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, ya'ni sen hozir ushbu tilalaringni sotmasdan turib ham mikroqarz olsang bo'ladi. Bu yerda hammasi qonuniy ravishda amalga oshiriladi. Ya'ni tilalaringni o'zlari tekshirib, ayni kundagi narx bilan hisoblab olib qolishadi va o'sha garovingga mos naqd pulni olsang bo'ladi. Tilalaringni o'zlari maxsus idishda plombalab olib qolishadi. Mikroqarzni to'lab, yana tilalaringni olib ketaverasan. Renessans mikromoliya tashkiloti tilla buyumlaringizni sotmasdan orzuni boshlash imkoniyati. Manzil Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumani, O'zbekiston ko'chasi 93-uyda joylashgan. Batafsil ma'lumotlarga ega bo'lish uchun quyidagi profil va raqamlarga murojaat qiling. Orzularingizni kechiktirmang.